Assalomu alaykum. Demak, guruhiy politika bo'yicha darslarimizni davom ettiramiz. O'tgan darslarimizda birida biz ma'lum bir turdagi foydalanuvchilar uchun ma'lum bir dasturlarnigina ishlatishga ruxsat berdik. Lekin shunaqa holatlar bo'ladiki, ko'pgina klientlarni kompyuterlarida misol uchun regedit, ya'ni reyestrni boshqarish va komandni strakka boshqarish huquqini cheklab qo'yish kerak bo'ladi. Bu sababi bu kompyuterni o'sha sistemasiga ta'sir qiladigan amallarni bajarishda aynan shu ikkalasidan keng miqyosda foydalanadi. Aynan foydalanuvchilarga mana shu ikkita, ya'ni reyestrlar bilan ishlash va komandi straka bilan ishlashni cheklab qo'yishimiz kerak, mana shu ikkita komandani. Так, buni yana biz komandi straka grupoviy politika orqali amalga oshiramiz. Buning uchun yana nimada group policy managementga kiramiz va bu yerda misol uchun kimga foydalanuvchilardan kimlar bor, mayli barcha foydalanuvchilar desak mumkin, kim bakalavrlar taki hozir ishlata olmaydi. Mana bu notepad anaqasini olib tashlaylik. Mayli, barcha foydalanuvchilar uchun qila qolaylik. Create gpo, blok cmd va regedit qo'yaylik. O'zimiz uchun nom, yana enforced, ok va edit e'tibor beramiz. Yana user configuration policies, administrative templates, ichida system ichida bizda bor prevent access to the command prompt, ya'ni mana command promptga, ya'ni cmdga, command strakaga huquqni cheklashimiz kerak va registrga huquqni cheklashimiz kerak. Keyingisi disable regedit from running silently, ya'ni bir xil programmalar bo'lishi mumkin, ya'ni registrda ya'ni background, ya'ni texniy rejimda ishlashi mumkin. Aynan o'sha texniy rejimda ham ishlashini bloklaymi deganda, demak da ha deymiz va apply knopkasini bosamiz. Endi bizda qaysi pulza turlar kirganmiz? Hozir bironta bir klientda mana kim master ahi bilan kirgan ekanmiz. Mana regeditni ochaylik. Bunda hozir ishlab turibdi. Hozircha ishlab turibdi. CMD ham ishlab turibdi. Mana command strakka ham ishlab turibdi. Endi biz politikada bu narsalarni chekladik va bu narsani kuchga kirishi uchun yana group policy update komandasini teramiz, ya'ni obnovleniya qilib, demak majburiy ravishda obnovleniya qilamiz va bu yerda ham gp update force komandasini beramiz. Serverda bo'ldi. Nazbatda ham o'sha bajarilyapti. Regeditni yopib turaylik. Update has completed successfully. Demak, successfully bo'ldi. Endi biz regedit bilan kirishga harakat qilib turamiz. Mana regedit. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, register editing has been disabled by your administrator.
va xuddi shu narsani mana komanda istroka orqali ham komanda istroka bilan ko'ramiz desak, mana bu yerda mana bu yerda e'tibor bering, bu ham bloklangan, bu yerda hech qanaqa ish bajara olmaysiz. The comment prompt has been disabled by your administrator. Press any key to continue. Evet, buni bosamiz desak, bar chiqib ketasiz, ya'ni bu yerda hech qanaqa ish qila olmaysiz. Bu demak bizda aynan register va komanda istrokaga blok qo'yishni ko'rdik. Aynan komanda grupovoy politika yordamida.